Mana sizlarga ikkita Equinox topib qo'ydim. Ikkalasini ham nomeri 002 Hasan Husaynlarniki, aka. Shunday. Ikkalari родной Hasan Husayn. Родной. Nomlaringizda прямой dehqonsizlar. Dehqonlar. Keling, baxting, uzoqlashmay. Qayerdan siz, aka? Narpaydan. Narpay. Narpay. Yo'q. Bu yoq. Narpay. Ha, yo'q. Kattaqo'rg'on. Kattaqo'rg'on tomon. Ha, Kattaqo'rg'on yoqda. orqasi. Ha, yoqda. Navoiyga yetmasdan. U man jo'ram bu yoqda Lochin degan. Narpayda. Narpay Arabxonada. Ha. Ну, серьезно, aka. Zo'r jo'ram. Родной, yaqinim. Краска si bormi? Top toza, aka. Bunichi? Ikkalasi ham. Пробег i buniki qancha? 45 ming, Ha? 56 ming. 56. 23 ikkalasi ham yili 472 millionlik full. Eng fuli. Gaz bormi bo'ladi? Yo'q, gaz yo'q, benzin. Benzinda. Keling, olimni eshitmasin, baxting. Qancha qo'yamiz buni? Salonni ichini ko'rsating buni. Qancha qo'yamiz, aka? Ikkalasiga 63 so'rayapmiz. Yo'q, 63 baland. Necha bo'ladi bunaqasiga? 31,5, 31,5 so'rayapsiz. Endi 32,5, 31,5. Yo'q, uni biza 60 dan tushirib qo'yaman. Aka, зато sotiladi, birdan 100 ga ketaverasiz. Mashina haqqoniy краска tozami? Toza, keramika, полировка, тонировка lari bor, to'rttadan yangi balloni. Ikkalasi ham o'zingizniki, ha? 100 Ikkalasi ham. Tirikchilik qilmaysiz, Yo'q, mashina tirikchilik sotmaysiz. emas, mashina burish emas. Даже мойка qilgani vaqtim Nima bor. ish qilasiz? Savdo qilamiz, aka. Qani O'zimiz. qayda? Narpayda. O, kim kecha? Yo'q, gilam savdosi, aka. Pul ko'p ekanda. Voy, joningni. Gilamchilarda pul ko'p bo'ladi. To'g'risida. Aka, Narpaydan ekaningiz. Mashina ham zo'r. Ген доверенность berasizmi? Agar tirikchilikdagi odamlar olsa, beramiz 1-2 oyga. Qarang, 60 dan pastga qo'yamiz. Shu olaman degan odamga mashinangiz haqiqatdan zo'r bo'lsa, zo'rmi? Tekshirib Ходовой ko'raman, motor, aka. коробка, Ishi yo'q. пробег hammasi. Hammasi. Тонировка ga ruxsat bor ikkalasida. Bor, ikkalasida. Bir xil mana Equinox. Ikkalasi ham bitta odamniki. Hasan Husayn ukalaringizga beruvdingizmi? Nechinchi yil ular? Ukam nomida ikkalasi ham, Husan nomida, 95-yil ekan. O, man ham 95-yilman. Man Charxindan. Pastdarg'om Charxin. Qarang, Sizni biza подписка. Nomer telefoningizni aytingda. 93lik 93lik 667 667 30 30. 30 30. Qarang. 59 ming dollar gapirmang. To'xtang, aka. Gapir, Yo'q, gapir. tushundim. To'xtang, gapirmang, jon aka. 59 ming dollar qo'ydim. Qarang. Jon, Salkam bo'l, yo'q, aka, zo'r. Zo'r narx. 59 ming dollar qo'ydim. Xo'p, deng, oling. Xo'p. Pastga urmadim, ko'ryapsiz. Chunki dehqonligingiz uchun. Shunday. Man chunki hamma biladi, dehqonni mashina pastga urmayman. To'g'risida. 59 ming dollar qo'ydim. Agar karistadan chiqadi-ku, хотя бы xayriga 50 dollar yo 100 dollar yutasiz. Ikkalasini 59 ming O'zi dollar. yakson qildingiz, aka, narx. Bilan хотя бы xayriga 50 Bo'ldi, yutasiz. sizni nomingizdan chiqsa, xo'p. Ana sizlarga mana Narpay, Samarqanddan прямой dehqon Hasan Husayn ukalariga olib bergan ekanlar. Ikkalasi ham 23-yil Equinox. Mashinalar benzinda. Benzinda. Тонировка ga ruxsati bor. Bor. Ходовой lari zo'r. Ходовой, motor, коробка, hamma narsasiga javob. Do'stlar, like bosing. Karista o'zidan mana Equinoxdan zo'ri. Sog' bo'linglar.